Buxoro viloyatida ham sovuq kunlari oldidan bajarilgan ishlarni ko'rikdan o'tkazish davomida Energetika vazirligining 2023 yil 30 martdagi elektr tarmoqlarini ekspluatatsiya qilish mexanizmini tashkil etish to'g'risidagi buyrug'i asosida tasdiqlangan mukammal va joriy ta'mirlash ishlarini olib borish talablariga rioya qilinishiga alohida e'tibor qaratilyapti. Yuqori va past kuchlanishli tarmoqlarning holati o'rganilib, ularning barqaror ishlashi uchun zaruriy chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Joriy yil mavsum davomida Buxoro viloyati bo'yicha 815 dona transformator punktlari hamda 2836 km bo'lgan uzunlikdagi elektr uzatish tarmoqlari mukammal ta'mirlash ishlari rejalashtirilgan. Bugungi kunda elektr ta'minot korxonalari tomonidan inspeksiyaga taqdim etilgan hujjatlarga asosan mukammal ta'mirlangan 285 ta transformator punkti va 1023 km elektr uzatish tarmoqlari O'zenergoinspekt Buxoro viloyati hududiy boshqarmasi mutaxassislari tomonidan joyida chiqib ko'rikdan o'tkazilgan hamda tegishli dalolatnomalar rasmiylashtirilgan. Yana bir misol, tasdiqlangan reja jadval asosida G'ijduvon tumanida 94 dona transformator punktlari hamda 336 km uzunlikdagi elektr uzatish tarmoqlarida mukammal ta'mirlash, 227 dona transformator punktlari va 668.7 km uzunlikdagi tarmoqlarda joriy ta'mirlash ishlarini bajarish ko'zda tutilgan. Inspeksiya mas'ullari tomonidan jarayon ko'rikdan o'tkazilganda 32 dona transformator punktlari hamda 122.3 km uzunlikdagi elektr uzatish tarmoqlarida kamchiliklar aniqlanib, bartaraf etish choralari ko'rildi. Xuddi shunday holat Qassobon mahalla fuqarolari yig'ini Bog'cha G'oziy qishlog'idagi transformator punktida bajarilgan ishlar nazorat qilinganda qator kamchiliklar borligi aniqlandi. Jumladan, moy sathi me'yoridan pastligi, mexanik qulflar o'rnatilmaganligi, bir chiziqli sxemalari chizilmaganligi yuzasidan dalolatnoma rasmiylashtirilib, talablar to'liq o'nglandi. Inspeksiya xodimlari tomonidan bu kabi o'rganishlar barcha tuman va shaharlarda davom etmoqda.